Assalomu alaykum yaxshilar. Bugun 1-iyun 2025-yil, Xalqaro bolalar kuni. Hammaga yaxshi kayfiyat. Adriatika gibrid pomidorimizdan qisqacha video obzor. Ko'rishingiz mumkin. Bugungi kungacha 6 marotaba terim qildik. Kunora uzilyapti, qizarishlari yaxshi. Sakata firmasini Adriatika gibrid pomidori. Bu qatorimiz mana ko'rishingiz mumkin. O'suv nuqtalari to'xtatilgan. Oldingi videolarda ko'rgan bo'lsangiz, mana bu qatorimizda haligacha davom etkazyapmiz sinov uchun. Bir qator o'suv nuqtasini to'xtatmasdan qoldirganmiz. Bugun shularni tushirib chiqyapmiz. Mana yarmigacha keldik. Bu tomoni bog'langan simdan o'tib ketib qoldi. Shunga mana pastga tushirib chiqyapmiz. Yerga yotqizib. Mana bittasini hisoblasak, xo'sh. Tomir shu yerda. Birinchi kist, ikkinchi kist, uchinchi kist, to'rtinchi kist. Mana beshinchisi, oltinchi kist, mana yettinchi kist, sakkizinchisi gullayapti. Buni changlatyapmiz va 9-chi, 10-chisi ham bor ekan. Xudo xohlasa hali yana davom etkazamiz.